sinfga qaradim, yillar o'tib ketganini angladim. Partalarda qolib ketdi kulgular, devorda esa biz yozgan orzular. Qo'ng'iroq ovozi jaranglar sekin, yurakda esa g'alati bir sog'inchim. Do'stlar bilan yugurgan koridorlar endi xotira bo'lib qolar. Necha yil o'tdi shu maktabida, quvonch ham bo'ldi ba'zan dararam. Ustozlarining har bir so'zi hayot uchun katta saboq ekan. Xayr maktabim, bolaligim qolib ketdi senda. Xayr maktabim, eng beg'ubor kunlarim senda. Bugun ketamiz har kim har yoqqa, lekin yurak qaytadi baribir ortga. Xayr maktabim, do'stlarimni sog'inaman hali. Xayr maktabim, qo'ng'iroqlaring jaranglaydi hali. O'sha kulgular, o'sha simxona qalbimda qoladi abadiy yana. Eslayman darsdan qochgan paytlarini, orqa partadagi kulgan vaqtlarini, imtihon oldi vahimalarini, bir-birimizga bergan yordamlarini. Bitiruv kuni ko'zlarida yosh, ham quvonch bor, ham ijda bardosh. Suratlari qoladi qo'limizda, eng chiroyli davr edi aslida. Hayot endi boshqa yo'lga boshlaydi, har kimni o'z orzusi chorlaydi. Lekin qalbida bir joy qoladi jim, u joyning nomi mening maktabim. Oxirgi qo'ng'iroq yangradi mana, bolalik asta ketmoqda uzoqqa, lekin unutilmas birda qo'rqa. Xayr aziz maktabim.